Vay bu aga. Mana ko'r. Da kiramta mana aka. Mazza g'uchishi bu. Shovalari zo'r aka. Mana ikkitasini ham. Mana seki. Ana bir qasi sovuq qoladi. Bugun bu yenini ham olsa sovuqlaydi, ha? Kallarni ko'tarsa mana mendan baland. Aka, siz mola kichkina bo'lib ketdingiz u. Mana. Zo'r ekan haqiqatan. Xudo kim olsa baraka topadi, ro'zg'or qo'yuvlar, janavon mana. Kimjoy yemini berib tursa-ku, onalar ham baraka topadi chunki. Ko'p sigirlar so'raganlar uchun maxsus video yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli Jasurit kanali obunachilari, chorva, ishqbozlari, qadri baland qadrdonlarim, akalarim, opalarim. Bugun sizlar uchun sotiladigan 3 bosh chiroyli ina bola sigirlar bor. Yurishlari, turishlari, holatlari bilan ko'rsataman. Sog'ib ham ko'rsataveramiz do'stlar. Videoda xato va kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Bolachani qarangda, bolachani. U necha kun edi bo'lasizlar, buni qarang. Zo'r chiqqan qashqasini, mana tuyoqlari dumoq, juda ham chiroyli bola berib olgan. Sigir ham eti boshi zo'r, bahaybat, sog'lasargan udubdi mana. Qaranglar mana. Do'stlar, yurishlari, turishlari bilan ko'rsataman. Videoda xato kamchilik bo'lsa, uzr. Yoqsa bir dona shunaqa layklarni bosib qo'yinglar do'stlar. Pul megabayt o'midi siz bosgan layklar bizga pul megabayt ham bermaydi. Bu video umuman menga pul olib kelmaydi, shunchaki sizlarga ko'rsatib bir oddiy xalqqa mazza qilib shunaqa sutor sigirlarni ishonali sigirlarni olsin deb sizlarga video chiqaryapman. Yana biroz so'raganlarga bolasi buqasidan, kotasidan, barchasidan bor. Hozir biz Farg'ona viloyati Quva tumanining Quvaning markazidamiz. Al Farg'onani oldiga kelib turib, shu pastdagi nomlarga telefon qilsangiz, Ilhom akamiz ko'taradi. Ilhom akamizni xonadonidan mana yana bola. Pul arzonroqda ke, pul arzonroq. Hammasi ham bor, xudo xolasa. Chiroyli narxlar, talashib tortib sizlarga zo'r video qilaman. O'tkazmasdan oxirigacha ko'rsangiz, sog'ib sizlarga o'lchab ham beraman. Vasini qarang. Ajoyib bu do'stlar. Zo'ridan. Ilhom akamizni xonadonidamiz. Assalomu alaykum Ilhom aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasan? Assalomu alaykum obunachilar. Tuzimisizlar, charchamang. Rossiyadagilar. Tuzimisizlar, charchamang hammalaring. Mana yo'nalishli sigirlarimiz keldi, mana yuvosh, tanjoni sog', hammasi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi tug'ishiga mollarini ovoz, xudo xolasa. Bittasini qo'nadi. Hamma yo'q, joyi, yurish turishlari ham ma'lumot beramiz, xudo xolasa. Tanjoni sog'. Yev ichishlari yaxshi, xudo xolasa mollar. Aka, video boshlay aytaylik. Ha. Sigirsa, yemasa, ichmasa, o'zini-o'zi emsa, bachog'on chiqsa, tepsa, kasalligi bo'lsa, qaytarib olasiz aka. Ha, bo'ldi. Shu aytilgan sutlardan oz bersa ham. Endi avvalo oxirda, lekin bir qator ishiga qarab. Aha. O'shani aytib o'tib ketdi. Nimaga ko'pchilik so'rayapti, sog'ligi qanaqa deb, boshqasi deb. Har xil telefonlar bo'lyapti. Avvalo ishonchli sigirlar mana xonadondan nima deydi? Biroq sigirlar chiqmaydi. Nimaga bozor bo'z, uydan. Safar qo'yding, mana hammasi rahmat deyapti. Tosildi, ketdi hammasi. Xudo xolasa yaxshi. Yo'lda qilamiz, narxlarni arzon qilib beramiz aka. Yo'lda qilib baraka topadigan qilib, ha? O'ylab, ha, chiroyli qilib, Qoraqalpoqqa ham xudo xolasa inshaalloh. Ey gap yo'q aka. Vohalarga mana do'stlarimizga salom mana. Bo'ldi. Aka, xo'p, qaysini ichaylik? O'sha kattadan boshlayveraylikmi? Bo'ldi, bo'ldi, xudo xolasa. Ha, mashinadan ichaveramiz, ha? Aha. Ana, sigirni bahaybati. Bolasi bilan. Yurishlar bilan ko'rsatamiz. Ana. Aka, bu nechinchi tug'ishga? Ikkinchi bolasiga. Bolasi buqacha. Bola buqacha. Kallasini ko'tarsa mana mendan baland. Aka, siz mola kichkina bo'lib ketdingiz u. Mana. Voy bu. Zo'r ekan haqiqatan. Xudo xolasa kim olsa baraka topadi, ro'zg'ori qo'yiladi uka. Aka, shu holatda tirik vazn necha kilodan baland keladi? Halol-u pok. Aytingiz. Siz necha kilo ko'ryapsiz, keyin men aytaman. Demak, 750-800 bo'lsa kerak. 700 atrofida ham desak ekan mana. Kamida 700 atrofida. Ha. Bolasi o'ziniki, buqacha necha kunlik bo'ldi bola? Bolasi 4 kunlik bo'ldi, novozcha. 4 kunlik, nechinchi tug'ishiga? Bolasi ham angur. Bolasi ikkinchi tug'ishiga mana. Ikkinchi tug'ishiga. Ikkinchi tug'ishi mana. Ha. Sur. O'zimiz hali nimaga rossiyski chatishga. Ha. Rossiyski bilan gibrid bo'lgan. Go'shtga ham, sutga ham boy. Yelkalari kengidan, suyaklari buzug'idan aka. Xudo xolasa. Bu bor yo'q aka. Bo'lgan odam baraka topadi uka. Aka, hop. Ikkinchi tug'ishga dedikmi biz? Ikkinchi tug'ishga. Hop. Bitta bolasi bilan o'zi ishlab olaveringda.
Bo'l. Ikkinchi tug'ishgan idishlari bilan. Idishi ham sog'ilishga juda ham zo'r, soskalari udobni yuzlar. Mana ikki yuvoshli yem gap yo'q, mana. Tan yo'q, xudo xolasa. Kim o'tkiz mana undaring? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka, hozir yib ketadicha nima qilaylik? Keyin sog'ib ham ko'rsataveramiz aka buni. Bo'ldi. Bolani chiroyli bergan, qashqasi, tuyoqlari, turishi zo'r. Aha. Nas kallasini ko'tarsa bu janovar maza qilamanda bir mehr oladi to'lamanda. Uyda moling bormi desa bor degin dedim kemana. Qarang. Qani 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 bitta rasmga olay qani fotosessiya. Emlamalari qilingan ukamoldi. Aha. Emlamalarni qilib qo'yganmiz uka oldi. Haqiqatan zo'r ekan. Ikkinchisiga bo'lsa zo'r. Aka, xo'p, endi narxida qolyapti va sutda. Sutda nechi litr? Beryotgani. Bitta hozir hovliga 25 ta beryapti uka. Aha. Men 20 ta beraveraman. 20 taga. 1 litr qayman. 20 litrga javob. Endi oshig'i chiqsa, kami chiqsa endi naqa bo'lmaydi-ku. Misol kami yo'q sutini. Aha. Yaxshi yuvoshliklar, tushishlar uka. Tanjon sog'liklar, mana yurishtirishlarini ko'ring mana uka. Bo'ldi, bo'ldi, aka, aka. Janovar ketaveradi. Ketadi, bo'ldi. Ketadi. Ha. To'g'ri. Qani. Osh bo'lib ertalabdan maza qilaman. Aka? Xo'p. Hop, keling. Bo'ldi. To'g'ri. Mana. Bo'ldi. Aka, narxini nech pul aytamizlar? Yopishir. Qochirmasan. Nima qochirmasan? Ha? Endi misol aytganlar 40 million, 50 million deyapti. Bu xalqimizga bomba 35 million ko'cha. Aka kelishtirasizmi? Endi uka, nima? Endi mol yaxshi mol uka. Aka. Yaxshi mol-u, qarang. Bitta kelishtiring aka. Bo'yi 1.47, 1.48. 1.47, 1.48. Ha, 1.50 ekan desak ham mana filosofiya. Arziydi, xudo xolasa. Aka, bitta kelishtiring, bo'ldi, arziydi. Endi 35 million balandroq. Bitta kelishtiring. Hani zo'r. Yotib bersam bo'ladimi uka? Aka, bitta katta molga 500 nima bo'ladi? 1 million o'tdi mana. Nech pul? 34 million mana. Aka, narx aytaman. Aytish mana mol sizniki aka. Ma'qul kelsa bo'ldi deysiz, bo'lmasa yo'q. Aka 25 ta sutga bolasi buqasiga, buqaligi uchun ham. Endi bu go'shtga ham sutga ham zo'r hozir shu holatda. Hop, 33 million atrofida savdo qilsa bo'ladimi? Yo'q, yo'q. 33 tepasida bo'ladimi? Jichchanaqasi bor-ku. Qarang, bo'ldi, moli zo'r. 33 telefon qilishaversin. 33 tepasida. Ha, misol telefon qilaversin-ku, yo'li bilan qilib beraman. To'g'ri, kelishtirasiz. Ha. Telefon qilsa bo'ldi. Birinchi ushlab telefon qilsin, xohlasa gap yo'q-ku, yo'li bilan qilib, insof bilan, xudo baraka bersin-ku. Aka, dastavkalari qayergacha bo'ladi? Vodiy bo'ylab dastavkasi. Ishida. Ha. Xo'p. Misol Qashqadaryo, Surxondaryo, Qoraqalpog'i bo'lsa, kelishamiz. Kelishgan holatda bo'ladi, ha? Mana kecha kuni bitta hojdog'imiz bilan kelishdik mana. Aha. Nurdan oshtova degan odam bor ekan, ja yaxshi odam ekan. Xudo xolasa yaxshi, mana bugun ham telefon qildi. Inshaalloh. Mana bir-birimizdan yomonlik ko'rmayapti. Faqat xalqda mana mollar sotyapti. Qaytgan yo'q ki. Ovora yolg'on gapirmaymiz, bu oqi bor ekan. Aha, chiqdi bor. Bu tut oq narsada. Aha, bo'ldi, bo'ldi, eshitgan. Bo'ldi. Mana ko'mong ko'ring. Aka, bo'ldi. 33 milliondan tepasiga telefon qilaversan. Bo'ldi. Xudo xolasa inshaalloh. Sog'ib ko'rsatamiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Qadrdonlar, navbatdagi sigirimiz shved bu aka. Shved. Shved degani ham bolasi yaxshi, zo'r. Bola g'onajincha ekan aka. Bolasi g'onajincha. Yurishi bilan. Yurishlari. Katta sigir ekan. Oq tumshuq, sariq quloq. Sog' mana tulagan. Emlamalari qilingan bunisi ham uka. Ustar bilan. Yoshligari zo'r mo'min. Aka, bu nechinchi tug'ishiga? 3-chi bolasi uka. 3-chi bolasiga. 17 dan 18 ta suti bor mo'min uka. 1 litr qaymog'i bor uka. 1 litr qaymoq 17 dan 18 ta sutga. Oldin uka mana yetishlari ham zo'r mo'min. Xudo xolasa kim olsa baraka topadi. Oldi. Aka, nechinchi tug'ishga dedik? 3-chi bolasiga 17 dan 18 ta sutga bolasi qo'nadincha. Ana do'stlar. Zo'r. Bolani ham yaxshi bergan ekan, toza tushirgan.
Ana. Shvet o'zi zo'r. Bolasi ham qani, bo'ldi. Sigir yaxshi ekan. Semizligi joyida. E'tiborli joyida. Aka, narxini ham zo'r qilamiz buni. Bomba bo'lgani qimmat bo'lmas, arzon bo'lmas qiling. Qani? Bu narxi 27 million so'm. Osha qimmatroq bo'lsin aka. Ertaga gap aytaymiz uka. Ana bomba degan 26 million so'm. Kami bor uka. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor uka. Telefon qilib yuborsang, yana ham o'tib beraveradi. Aka, bitta narx aytaman bunga ham. Ma'qul keta sizga endi. 3-chi sigarasi sutga kirib qolgan. Sutga kirgan paytida endi sigirdi. Bolasi qonadin shey ekan aka. Aka 25 million dan atrofida bo'ladimi? Yo'q, jon. Chi kam bo'ladi endi. Telefon qilishi ursin uka. Xudo xolasa inshaalloh kam aytib gaplashimdan qilaveraman uka. Siz 26 dedingiz. Men? Xo'p, 25 ta atrofida deyapman. Aka, 25 ta ustida bo'ladimi? Endi anaqa, xudo xolasa, telefon qilishi ursin. Bo'ldi. Aka topadi bo'lsa, bu yuvoshligiga turish yo'q, xudo xolasa. Tamlarni ham ko'ring, oldi kim oldi. Dahshat bo'lmadi, kilosini ham qani kim oldi? Bu ham ko'p. Necha chiqadi? 143, 44 bo'y. Bu 143, 144. Xo'p. Tishlari nechta aka buni? Tishi 6 ta ekan. Tishi 6 ta, ha? Nima qilib xolasa, hali telefon qilib, hali nimadan telefon qilyapsa, ochib ko'rsatib ham nima qilaveraman. Bizda o'g'li yolg'on gap bo'lmaydi, xudo xolasa inshaalloh. Yolg'on gap foydasi ham yo'q. Bo'ldi, ha. Inshaalloh, mana aka. Idishi bilan. Mana. Zo'r. Aka, bir mahalga sutlarni ko'rsatamiz. Hozir sotganda ham. Xudo xolasa uka. Bola qonadi. Sut to'ykadan zo'r, mana shoxlarni qaranglar, chiroyli shved mana. Haqiqatan. Zo'r ekan. Bo'ldi, endi ma'qul kelsa ko'rsating. Keling uka, mana ko'rsatib ham qo'yaman. Mana. Yuvoshda mana. Buni qarang, tishni qarang mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta mana uka. 6 ta, ha? Yetmagan. 8-lari hali kichkina ekan-da, ha. 8-ni chiqargani kichkina ekan, usta. Uchinchisiga bolasi qo'nadincha do'stlar 25 million ustida deyilyapti endi. Yaxshi sodoqsa, chiroyli so'rasa, jub bo'lsa aka tushirib beraveramiz. Vodiy bo'ylab emas, jublab oladigan bo'lsa uka, voha tomonga ham dastlabkasi bor inshaalloh. O'zi rahmat, ashu Qashqadaryolik Surxondaryolik akalarimizga, tog'alarimizga, hoja akalarimizga rahmat. Jublab ham olishyapti, boshqa ham qilishyapti, mana inshaalloh baraka topsin. Suyunsin, yuz tutga yoqqa to'lsin. Aka, bu aytilayotgan bo'ldi. Aytilgan narxlar haqiqiy emas, telefondan kelishib tushirib yuraveramiz aka bu. Gap yo'q, tushirib narxini yengil qilib, hisob sarf, xudo baraka, bozordan misol, biz naqa bozordan tushib, bozordan arzon qilib beramanda. Gapi yo'q. Sizdan olsin, baraka topsin. Man har doim aytaman, shu sigirni olgan inson bor-ku, qarindoshlari, yaqinlari kelsin, orqasini o'sha oilani o'ziga 10 tadan oshiq sigir sotinglar. O'sha mahallaga, o'sha qishloqqa siz kirgan, mol olib kirgan qishloqqa. Nima deydi? Yarim mol. To'liq mol endi. To'liq mol. Bo'ldi. Niyatimiz yaxshi. Inshaalloh baraka topsin. Savob ko'rsatamiz akajon. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bo'ldi. Yurhon akamda doim sinaqda sigirlar bo'ladi. Bu chiqaryapmiz, sotilyapti olganlar ham mana. Baraka topganki qayta telefon qilishmayapti. Telefon qilishadi, rahmat deb telefon qilyapti. Masalan, sigirni olib keting, almashtiring degan narsa yo'q bo'ldi mana. Ishonchli sigirlar. Navbatdagi sigirlarimiz ena bolalardan yana. Aka, buni bolasi o'ziniki mi aka? Toshkent parvoda, ha, mana bolasini qarang uka. Aka, zo'r beribdi da haqiqatan. Bolasini qarang, novvoschi uka. Novvoschi. Ha, demak, xudo xolasa inshaalloh. Bolasini ko'ring mana. O'zi ham 50 millionli molni bolasini berib qo'ygan mana, qarang. 35 kunlik bo'zak mana shu uka. Aha. 35 kunlik bo'zak. 3-chi tug'ishi uka. 3-chi tug'ishiga. Ular yuvosh mana. Ishlari bilan. Yelini ushlab ko'ryapman. Qarang. Ketmeyiz jamoa. Ha, bo'ldi. Ashi yuvosh mo. Qani sog'im oldi. Bu necha chiqadi aka? Bu evki 1.28 ta. 1.28 ha. 1.30 atrofida. Ha, 1.30. Hop, 3-chi bolasiga bu ham? Ha, 3-chi bolasi. 3-chi bolasiga. Bolasi 2 chini qaymog'i bor uka, 13 ta bo'l 10 litrga beraveramiz. 2 chini qaymoq beradimi shu? Ha, 2 chini qaymog'i bor. Mana bolani ko'ringki, mana qaymoq bo'lmasa qayerdan bo'ladi mana shu? Bolani qarang uka, mana 50 million molni bolasi uka mana. Bu bolasi bolasi to'laydi hozir. Nechtasi to'laydi, ana qilardi, bunaqa bo'lsanglar. Ajratib sotilmaydi. Lekin mana Innova sotiladi. Aha. Mana uka. Oldi ham ko'ring uka. Chiroqni, tutsasini ko'ring mana. Qizim tortib bergan shaqa, unaqa enasini.
Oldiga o'ting, oldiga. Tok, mana bolakni qarayapti. Sekin yur. Bo'ldi, bo'ldi, qaytaravering. Bo'ldi. Ilhom aka, ofisni qanchaga beramiz? Uka, 20 million kami bor. Yo'q, sutta, sutta. Nima? Hozir sutni aytib ko'raylik. 10 taga beraveraman aka. 10 taga 20 million. Aka, sal qimmatroq aytyapsiz bunga. Uka, xudo xolasa, bu 50 millionli molni bolasi. Mayli endi, aka, avvalo ko'chat hisobida, masalan, ko'chat hisobida ketyapti u aka. Hop. Yoshda hali bu. Aka kelishtiring bitta narxi bu 20 million baland aka hozir. Yo'q pishirib, yo'lda qilgan bitta narx aytingchi. Aka, bomba qilaymiz. Qani? 19 million beraversin aka, vodiy bo'ylab dastavchasi bo'ladi. Aka 19 million? Ha. Aka 18 million berasan. 18 million berasan. Endi molga qarabdi aka. Endicha narx bo'lsak bozordan ham narx boramiz-da. Aka bozordan arzon soting axir. Bozorga chiqmadan sizdan mol olishaversin. Million, mana shunday bo'lsin. Misol, bizlar rasmot qilmaymiz, boshqa qilmaymiz. Misol, uyga borib beramiz. Emlamas qilingan. Bo'ldi, aka, emlamalari endi hozirgiz. Mavsumiy kasalliklar qilingan. 10 litr sut deyapsiz-da, aka. 10 litr sut bor, 10 litr. Hop, o'sha. Hop. 10 litrga aka, bolasi ko'chat. Men o'shani 3-chi bolasiga bolasi buqasiga 18 milliondan xoch qarayman, aka. Yaxshi narx. Endi inshaalloh. Ey, uka. Soğuda kılışı olsun ki. Köyünümü yakıp olsun ki bana bomba veriyorum. Oğlum 18'den paska çürüyoruz. Aga yakışık yapırsa. Bozorunu versin. Oldu. Ne diyeyim şimdi? Mali. Değil mi son? Şu Bursan bosa bozda kalkmamız. Siz etken 19, ben 18 soru yapan. Kogan'ı obunlaşılardan. Bozorunu kılışı olsun ki. Test değilsin. Kaysi bir adam. Kırış gibi olsun ki. Bu da benim annem. Bozorunu, bozorunu. Gastapçaları bor bana. Ülken sefer bana şükürlü otoga dünya adamı sattım. Bana oluyor adamı. Xudoga shukr, xursand bu odam ham. Bo'ldi. Rahmat mana. Baraka topdim deb, savochiyapman deb duo qilyapti mana. Bo'ldi. Namoz qilgan inson aka. Aka, gap yo'q. Buni ham baylayveramiz. Bo'ylarini aytdik, sutini aytdik, bolasini aytdik. Kuragi nechta aka? 4 ta? 6 ta, ha? 6 ta. Bo'ldi, kuragi 6 ta. Baranni qarang, ko'tilganingizni. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, birinchi chiqargan sigirimiz, ha? Bolasi yiyapti. Bolasi yidiryapti mana, noholasa. To'rt kunligiga endi mana talpinyapti-da endi. To'rt kunlik. Asabiy, ha, to'rt kunlik o'zicha mana, noholasa. Nechinchi tug'ishga edi bu? Ikkinchi tug'ishga. Ikkinchi tug'ishga, ha? 25 ta sudi. Qaymoq 1 litr, noholasa. Endi baqsa beraveradi, ki yesa beradi. Hayvon yediki, mana gavdasini ko'ryapsiz, yesa beraveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Sog'lishlarini ko'rsatamiz hozir. Mana bolasi. Ishlari. Sigir yaxshi ekan, yosh. Bolasini ham ayting, chunki bolasini o'zi to'laydi, novvozcha, buqacha. Aka bu sementlar gibrid tushgan bular. Ha, yo'q. Urqqa tushgan mana. Sementlar o'sha qo'ng'ir sementlar bo'ladi-yu, o'shani gibrid tushgan. Voy, bu aka. Mana aka. Da akkaranta mana aka. Mazza uchishi bu. Shovalari zo'r aka. Mana ikkitasini ham. Mana aka. Bir kasa soğuk var. Bu yeni niye masa soğuk işleyeceğim oğlum. Yuvaş mı yiyeceğim? Gel bana. Yuvaş, tencanı soğuk. Bunu koyuyorum ben. Yani. Hop, aka yana bir marta yetib borsa yana chiqib qoladi bundan. Aka endi yangi tuqqan bo'ldi mana. 4 kunlik. Bo'ldi. Mana sutini qo'yib ko'ring, ko'ring. Tepadan quyib ko'rinsan. Do'xolasi. Farqlining qarang. Mana. Ungani. Qo'yuvning qarang. Ajamoq. Ungani. Kim bo'lsa mazza qiladi, qaynonalari, ustlari hamma yo'q o'jari, kim oldi? Bo'ldi. Paqir misolda bitta sirli paqir. Bu akil etildi, baqir ukam. Mana, kep, bo'lasi ham tu qo'yiq bo'lsa, shishdimi biz? Molga mol bo'lsa, uka. Mol beraveradi. Bu mollar beraveradi. Mana gavdasini ham ko'ryapsiz. Sog'ini tutta yumshoq bo'lib, tepmay, sumay uka, yo'talmay, shukurmay, emlamalari qilingan bo'lsa uka. Molni emlamalariga garantiya qilinganiga.
Dilshod aka degan akamiz kelib qilib berib ketdi udan xolasi aka. Bitta paqir teshaveraylik urib qani. Qani. Aha. Ha, tushlar ular. Ikkinchi sigirimiz esa. Ha, aka. Nariga sotaverish. Mana aka, tushlarni ham ko'ring nima nima. Bu suskasini ham qarang, aka mana bu suskasi. Jan o'n qarang. Tushashgan zo'r aka. Ha, aka mana. Maza qiladi. Qimmillab qo'ymaydi janoblar. Aka. Mana yuvoshlik qarang. Qimmillab qo'ymas janoblar. Jasur aka. Nima xolasa? Kim olsa, aka mana. Mana bu topadi. Sutini qarang, qo'yib olinglar bu janoblarga mana. Kimdir yemini berib tursa-ku. Onlar ham. Baraka topadi aka. Olgan odam mazza qilib sovun ichadi, aka mana. Sariqligini qarang aka sutini. Bu qarang. Mana aka. Mana aka. Qarama. Qarang. Ha, bu ikkinchi sigirimiz aka. Ha, bo'ldi. Mana. Jahona. Bo'ldi, buni ham. Bo'shataveramiz do'stlar. Buni olib ketdik. Ana ichki sog'ishini ko'rsatib qo'ysiz bo'ldi aka. Ha, bo'ldi. Sog'ishini ko'rsatib qo'yamiz. Navbatdagisi. Uchinchisi bu. O'zi ham ketgisi kelmayapti, o'zingizdek. Shamada. Ha. Buni ham yediramiz aka bitta. Bolasiga buni to'yayman. Kimlar qonini qarang bolasini. Yomon polon, juda o'g'rida bu. Qarang. Mana. O'ngay. Mana emgisi kelmayapti. To'yayman yomon, kimlar? Hozir emdi. Ha, hozir yemib to'yib oldi. Emgandan qolgani mana. Emgandan qolgani. O'zi aytdi. Bo'ldi. Bu ikkita emchi to'yayman. Olib kel oyog'ida jahona. Bu. Ha do'stlar. Mana aka. Mana birinchisi aka, mana. Ha, shuning qani yumshab aka, mana. Mana bu ikkinchisi aka, mana. Mana. Belgilarini ham ko'rsataylik. Mana aka. Mana uchinchisi mana aka. Ha, to'ralardan suv chiqishini ko'rsataylik, do'stlar. Mana bu. Mana bu. Bolasi yem qo'yganiga. Mashq ishlayman hozir 5-6 litr beraveradi aka. Ayog'ini qimlatib qo'ymaydi janob. Asosiysi aka ayog'ini qimlatib qo'ymaydi, qarang. Bolasini yana bitta olib qo'ying bu janobni. Bu qacha? Svet bergan bolani. Bo'ldi, bo'ldi aka. Do'stlar. Mana yubordi o'zi. Sariqning. Nima bo'lyapti aka? Mana. Sap sari. Mana. İçin kaymakta gelen tepki. Var. Onlar yenilen kalıyor, duruşu yani. Yüce bu. Dostlar, telefon kılı uğraştılar. Bana sigilerimiz benim abi. Yürüyüşünü, duruşunu kursattık. Horatları bulan. Ahır gidiyorsun ha? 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 Tarafları bulan. Evet, sağ ol, dur. Ne kadar düşünmüyorsan ki? Ha. Sigilerimiz. Telefon kılı hemen bir alman gelme alım otlardı. Trasında videoda yine akamız. Taşa bir adı sorasalarıyız. Bolachasi ham joyi bu. Jipini olsa uka vodiy bo'yidan dastlabkasi ham bor uka. Qashqadaryo, Surxondaryo bo'lsa uka kelishamiz xudo xohlasa. Ularga ham og'ir tushiring uka. O'zimiz chiroyli qilib olib borib beramiz uka. Bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q uka mo'yni. Xudo xohlasa. Telefon qilaveringlar. Yo'lda qilib akam beraveradi. Xudo xohlasa. Inshaalloh xalqimizga xudo xohlasa yo'li bilan qilib yetkazib olib boramiz.